Menga qarang, qanaqa sinfdoshimizni na 14-chi yanvarda bolligi sovg'a berdi. Mammas. Hey, tahkimisin ha? Ha. Yo mamma. Ano lenta, bor lenta o'shanda olamiz. Ano pakolis boru, bir xil kiyim kiytiramiz. Bo'ladimi? Hammamiz oq formada chiroyli bo'lib kelamiz. Sochim jimida kelaman. 25 dan keyin tibbini sun qilamiz. Dikka shukr edim. Bizni kech qoldim. Voy, opachamni kim top qoldim, deyamanda. Bir haftada bir yig'ilamiz dedik-ku, bir oyda ko'rishlik qachon bi? Qachon kitishda o'yiningiz so'rashilib kelmoq? Hayr maktabi.